Bizda bugun Novi Force G20. Kafolat daftarchasi ham bor ekan. Himoyalovchi stiklo. Buni nimaligini bildinglar deb o'ylayman. Bu narsa kamdan-kam telefonlar, smartfonlar qutisidan chiqadi. Mana masalan, birinchi marta Novi smartfonni qutisidan chiqqanini ko'rganman. Boshqa smartfonlarda yo'q menimcha. Yani bitta eng yoqimli narsalardan biri. Xullas, salom. Bu Texnoplov, men Faris Abdurayevman. Sadi. Boss. Sadece o'zing telefoning signal tutmayapti. Unda mana shu Novi'ni ishlat. Men esa dam olishga ketdim. Bugun sizlar bilan yap-yangi taqdim qilingan Novi Force G20 haqida gaplashamiz. Videoni oxirigacha ko'rishni maslahat beraman, chunki video oxirida konkurs shartlarini e'lon qilaman. U ikki xil rangda taqdim qilingan: Mirror Black va Mirror White. Dizaynida e'tiborimni tortgan qiziq jihati, boshqa smartfonlarda bilsangiz, kamera juda ham bo'rtib chiqqan va shu sababli uni tekst yuzaga qo'ysangiz noqulay holatda turib qoladi. Bu smartfondagi kamera esa korpusga maksimal yopishgan va deyarli bortib chiqqan joyi sezilmaydi. Portlariga kelsak, USB Type-C orqali quvvatlanadi va quloqchinlar uchun mini jack ham bor. Barmoq izi skaneri ham korpusning yon qismida joylashgan. Bundan tashqari Face ID ham ishlaydi. Qaysi biri qulay bo'lsa, foydalanaverasiz. Yana bir qiziq tarafi, smartfon aynan O'zbekiston uchun antennani yaxshi tutishga moslashtirilgan. Boshqa smartfonlarda yoki da boshqa flagmanlarda antenna bo'lmay qoladigan joylarda Novi'da bunaqa muammo bo'lmaydi. Uning yuragi haqida gapiradigan bo'lsam, 6 nanometrli texnologiyaga ega 202 Hz tezlikni ta'minlovchi MediaTek Helio G99 protsessori o'rnatilgan. Menimcha bu yomon emas. Agarda gap narx va sifat mosligi haqida ketadigan bo'lsa, bunaqa narx uchun bu juda ham zo'r protsessor. RAM xotirasi va asosiy xotirasi turli xil konfiguratsiyalarda mavjud. 6G128, 8G128 va 8G256. 256 GB asosiy xotira bu kam emas, ammo 128 GB asosiy xotira bu hozirgi kunda hammaga ham yetmasligi mumkin. Shuning uchun o'zingizga mosini tanlab olaverasiz. Shunga qaramasdan display yangilanish tezligi 120 Hz ni tashkil qiladi. Interface, ya'ni NUI haqidagi ma'lumotlarni Sadi Reels'da aytib bergan. Reels'ni esa Texnoplov Instagram sahifasidan ko'rsangiz bo'ladi. Ana endi kameralar haqida gaplashsak. Smartfonning oldi selfie kamerasi portretli 8 megapikselli AI kamera. Asosiy kamera esa 50 megapiksel, 2 megapikselli makro linzalar va qo'shimcha kamera mavjud. Kamera testlari esa ekraningizda. Ana endi batareyasi haqida gaplashsak. Smartfon batareyasi sig'imliligi 5000 mAh va smartfon ichidan 18 wattlik quvvatlagich chiqib keladi. Unga qo'shimcha mashina ichida quvvatlaydigan blok ham bor. Smartfonni biz albatta throttling test va Geekbench testlaridan o'tkazib ko'rdik. Natijalar ekraningizda. Bu esa o'yinlardagi testlar. Ana endi konkurs shartlari bilan tanishtirsam.
Mana bu smartfonni yutib olish uchun siz Technoplov YouTube kanaliga obuna bo'lishingiz kerak va mana shu videodagida nega bu smartfon aynan sizniki bo'lishi kerakligini yozishingiz kerak. G'olibni 15-fevral kuni Technoplov YouTube kanalida bo'lib o'tadigan jonli efirda aniqlaymiz. Random tarzda. Ana shunaqa gaplar texnoshpazlar. Siz Technoplov kanalida edingiz. Like bosing, obuna bo'ling. Ko'rishguncha. Xayr. U iki xil rangda Mirror White va Mirror Black ranglarida taqdim qilingan. Taqdim qilingan. Yana bir qiziq tarafi, smartfon aynan O'zbekiston uchun antenna na o'zbekskom kak bo'yit? Antenna. Ma'lumcha bu ikki bu smart 256 GB asosiy smartfonning old selfie kamerasi portretli smartfonni esa odatdagidek testlardan o'tkazdim. Ana shunaqa gaplar texnoshpazlar. Agarda ana shunaqa gaplarni